Balki undan chiqib devorni tomosha qilarkansiz. Revolyutsiya yo'lini topib yurib ol, asparini qilib qo'y deymiz. Yangicha stil shekilli bu. Ha, sutun bo'lsa shunaqa bo'lsa-da, derazadan chiqib balkonga sakrab sigaret chekkan ichki ketaverarkan. Qo'lingdan kelsa pulingni ichib ol degan bankomatlarga. Biz nogironlarga sharoit qilib berdik, qolgan nogironlar problemasi. Boshqa kamazdan to'kib bunaqa xunuk tekilmaydi boru. Travmatolog xurdirgan shekilli bu o'yinchoqni. Oldin zina qo'yib, keyin ko'prik qilishdi, nima foydasi bor ekan? Noshukur bo'lmang, зато balkoningiz bor. U projektorlar kim xafa qildi teskari qarab olish. Зато turbani beatut olib o'tibdi. Poyezd yo'lini topib yursin o'zini problemasi. Zinaga ichirib eshikdimi? Hatto stolbalarim qariganda inja qo'pollar shekilli titrashgani ikki yoqdan kulib kelishganmi? Kolizey minorasidan ilhomlangan ustalar. Qaysi biri birinchi qurilgan ekan? Duxingizda chiqib ol degan zina ekan. Bu joyda santexnik o'zini ham yo'qotib qo'ysa kerak. Mana talant desa bo'ladi. Qamoqxonadagi jazolash kachiligi shekilli. Mana talant u, mana talant. Педучилище ni bitirgan parahapti birinchi ishi. Direktor telab bizga farqi yo'q degan ekan, temir yo'lchilar bizga ham farqi yo'q debdi. Santexnik akamiz kanalizatsiyaga ham debdi. Tunigani ham qog'oz qirib qanday qilishibdi o'zi ham, a?